Iqtisodiyot va sanoat vazirligi huzurida kichik biznes va tadbirkorlikni rivojlantirish agentligi faoliyatini tashkil etish to'g'risida prezident qarori qabul qilindi. Qaror bilan Iqtisodiyot va sanoat vazirligi tuzilmasida Iqtisodiyot va sanoat vazirining o'rinbosari Iqtisodiyot va sanoat vazirligi huzuridagi kichik biznes va tadbirkorlikni rivojlantirish agentligi direktori lavozimi joriy etildi. Agentlik direktorining o'rinbosari bir vaqtning o'zida tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash davlat jamg'armasining ijrochi direktori hisoblanadi. Shuningdek, hudutlarda kichik biznes va tadbirkorlikni rivojlantirish bo'limlari tashkil etiladi. Jamg'arma hisobidan loyihalari bo'yicha moliyaviy yordam ko'rsatiladigan aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlami toifalari ro'yxati tasdiqlanadi. Bundan tashqari, jamg'arma tomonidan tadbirkor axborot tizimi yaratiladi. U banklar va jamg'arma o'rtasida elektron hujjat aylanishi, shu jumladan elektron raqamli imzo yordamida ma'lumot almashish, dasturiy ta'minotni Davlat soliq statistika qo'mitalari, Davlat xizmatlari agentligi va O'zbekiston banklar assotsiatsiyasining axborot tizimlari bilan integratsiyalash, bank kreditlari bo'yicha elektron raqamli imzodan foydalangan holda ishonchnoma va kafolatlar, shuningdek foiz xarajatlarini qoplash uchun kompensatsiya berish to'g'risida elektron shartnomalar tuzish va boshqa imkoniyatlarni taqdim etadi.